Nima? Unaqada qizingizni boshingizga yostiq qiling, xo'pmi? Qani, ketdik. Amin. Allohu akbar. Oling tovarani. Voy. Voy, xafa bo'lmanglar a. Qo'ysangizchi. Dadasi, 11-sovchini qaytarishingiz axir. Sizga gapiryapman. Ey, Har o'zbekning uyiga birov buyurganda sovchilar tashrif. Navoiyni bilarmi kuyov deb so'rashni qilurman taklif. Shunday talab qo'yilsa alhol, qo'rqmang, qolmas qizlarimiz toq. Buyuk shoir she'rlarin darhol yod olardi har oshiq bo'ydoq. Bag'rini ishq tilmaganlarga nasib etmas faxrli o'zlik. Navoiyni bilmaganlarga dodey qiz bermasin birorta o'zbek. Tushunarlimi? Navoiyni bilmaganlarga dodey qiz bermasin birorta o'zbek.